Hammaga salom do'stlar. Bugungi uyimiz bir xonalik xonadon, vokzal Ikar hududidan, ya'ni Baxtli hayot mahallasidan. Bu yerdan juda ham ko'p uy chiqarganmiz, ko'pchilik bilishadi. Demak, mo'ljal 6-hammom. Mana domimizda tashqi ko'rinishi oldida chiroyli desk plashatkalar. Uyimiz bir xona, 1-etajda joylashgan. Demak, 5-etajlik domlar. Kirpechni yangi novostroykalar. Hozir kirib remontlarni ko'ramiz, marhamat. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Do'stlar, podyezdni tomosha qilamiz. Tozaligiga e'tibor beramiz. Chistaligiga. Devorlarimiz ham toza, kosmetichskiy. Demak, mana bu bizda xonadonimizning kirish eshigi bo'ladi. Hozir ichkariga kiramiz. Uyda hozirgi kunda hech kim yashamaydi, do'stlar. Absolyutna hech kim yo'q bu yerda. Ichkariga kirib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xov qismi prixoshka. Svetimizni puli tugabdi. Sal qorong'u chiqishi mumkin. Kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Mana shu bitta o'zi xonasi bor bu uyimizda. Devorlar aboy qilingan, derazalar ikki qavatlik akva plastdan, radiatorlari bor, batareyalari, pol qismida esa laminat tashlangan. Mana patologiya top-toza turibdi. Xo'p, bu tomonda sanuzul, shuni ko'ramiz. Devorlar kafelda, vannasi ayoqdagilari ham kafel qilingan. Bu yerdan bilasizlar, suv, gaz, svetda umuman muammo yo'q. Tomondan esa oshxonani ko'ramiz. Mana. Oshxonada vetichka, gaz plita, moyka o'rnatilgan, kuxonni garnitur yo'q bu uylarda. Bu standartni o'sha davlat topshirgan holatda turibdi, faqat bitta zaliga aboy qilingan. Bu yerda dux kontani katyol, uyimizda isitish moslamasi va derazasi mana oshxonaniki. Radiatorlari mana shunday ko'rinishi. Bu uyimiz 30 metr kvadrat adashmasam umumiy maydoni. Demak, narxi 22500 dollar ekan, yana savdo qilar ekan. Kadastr hujjatlari hammasi joyida, birdan nomingizga o'tadi. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilamiz. Fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Videoni qo'llab-quvvatlab olamiz do'stlar. Uyimiz sirochin sotilishi kerak ekan. Ko'pchilikka ko'rinsin. Hammaga katta rahmat aytib, hammaga chiroyli nasib qilishini tilab qolib, sizlar bilan xayrlashib qolaman. Sog' va salomat bo'ling.